Assalomu alaykum, qadr baland qadrdorlarim. Sizga Samira qiz borasida navbatdagi ma'lumotlarni yetkazishda davom etamiz. 10-avgust kuni Samira qiz oyijoni va tarjimoni hamkorligida Hindistonga uchib ketishdi. Ular 2,5 soat deganda Dehlida joylashgan Fortis Memorial shifoxonasiga yetib borishdi va zudlik bilan Samirani tekshiruv amaliyotlari boshlangani haqida xabarlarni oldik. Samiraning onasi Dilnavoz har 10-15 daqiqada Samiraning tekshiruv amaliyoti borasida barcha ma'lumotlarni yetkazib turdilar. Tekshiruv natijalariga ko'ra shu narsa ma'lum bo'ldiki, Samira qizni Rossiyada amalga oshirilgan MRT tekshiruvlarida kamchiliklar bo'lgan. Bu qanday kamchiliklar va Samirani nimalar kutayotgani haqida Dilnavozdan so'raganimizda quyidagi javoblarni oldik. Miyasidan boyagi kislota bor joyidan ozrog'ini olib tashlab, o'sha yerga apparat qo'yishar ekanda, keyin o'sha yerdan nima boshlanib, plastik apparat qo'yishar ekan. Plastikvimi shunaqa deyishdi. Keyin biqinini oldigacha kelar ekan o'sha nima, o'sha biqinini oldidan ham ozroq kesib tashlab, o'sha yerga qo'yishar ekan. Bo'yni bilan boshini nimasida oralig'ida yurishga, keyin gapirishga xalaqit qiladigan nima tromblar hosil bo'lgan ekan, boy gematoma natijasida tromblar hosil bo'lgan ekan. O'shalarni boshdan to bo'yingacha bo'lgan, umurtqagacha bo'lgan nimani olib tashlar ekan, keraksiz nimani. Ular yiringa o'xshagan mamlaq suvga o'xshagan quyuqroq, suvga emas, yiringa o'xshagan quyuqroq, sariqroq narsa deb tushuntirishdi. Operatsiyasini, faqat operatsiyasini o'ziga $7,800 so'rashdi. Operatsiyadan tashqari, keyin uch kunlik qo'shimcha lechinasiga, keyin operatsiyadan keyin yana bir marta MRT-ga tushirishadi, unga keyin nimalarga qarab ukol dori qilib berishlarga qo'shimcha pul to'laysizlar, unaqa ko'p emas, shu $1,000 $2,000 yaqin bo'ladi unisi ham deb shunaqa deyishdi. Operatsiyadan keyingi aniq summani aytishmadi. Ular bolani operatsiyadan chiqqandan keyin ahvoliga qarab o'shanda nima lechina qilib, nazначение qilib, keyin o'shanga qarab oxirida hisob-kitob qilib beramiz. Balki $1,000 sal oshiqroq bo'lar, balki $2,000 bo'lar, hozircha bilmaymiz deb aytishdi. Mana azizlar, ushbu rolik nomiga shoshilinch xabar deya nomlaganimiz boisi aynan shuning uchun edi. Ya'ni Samira tanasida uning gapirishi va yurishiga yo'l qo'ymayotgan yiringni olib tashlash uchun ertaga operatsiyaga kirishi lozim. Lekin yuqorida Dilnavoz aytib o'tgandek, $7,800 mablag' to'lanmaguncha qizaloqni operatsiyaga olishmaydi. Operatsiyadan so'ng yana qayta MRT ko'riklaridan o'tish uchun yana kamida $2,000 miqdorida pul kerak bo'ladi. Samira qiz bugun Hindistongacha yetib borgan bo'lsa, bu albatta siz azizlarning hamjihatlikda ko'rsatgan himmatingiz va duolaringiz tufaylidir. Samirani Hindistonga yetkazishga qurbimiz yetibdimi? Demak, qizaloqni davolatib, sog'lom holatda u yerdan qaytarib olishga ham qo'limizdan keladi, xudo xohlasa. $9,000 bugungi kurs hisobida rublga aylantirsak, 513,000 rubl miqdorida pul bo'ladi. Ushbu rolikni esa eng kami 50,000 odam ko'radi. 50,000 odamdan yo'q deganda 5,000 ga arzimagan 102 rubldan bersak bo'ldi. Ko'zlangan mablag' to'planadi va ushbu bergan 102 rubl pulimiz evaziga biz bir qizaloqning quvonchini yo, sog'lig'ini sotib olib bergan bo'lamiz. Yana shuni ham aytib o'tmoqchi edimki, ming shukurki ushbu rolikni nafaqat Rossiya yoki O'zbekistonda, hatto Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston, Koreya, Amerika, Singapur, Polsha, Germaniya, Turkiya, Ukraina, Shvetsiya, Gruziya kabi ko'plab chet mamlakatlarda yashab yurgan hamyurtlarimiz va millatdoshlarimiz ham ko'rishadi. Fursatdan foydalangan holda siz azizlardan ham so'rab o'tamiz. Ushbu qizaloqdan yordamingizni darig' tutmang. Bugun Samira har galgidan ham ko'proq sizning yordamingizga mushtoq. Shunday ekan, keling azizlar, savobli ishni boshladik. Endi yakuniga ham birgalikda yetkazaylik. Pul o'tkazmalarini ekranimizda ko'rinib turgan ushbu karta raqamlariga o'tkazishingiz mumkin. Chet davlatlardan esa Zolotoya Korona pul o'tkazmalari orqali Samiraning otasi Akmaljon nomiga
to'g'ridan to'g'ri yuborishingiz mumkin. Shu o'rinda kimki Hindistonga qo'ng'iroq qilib, Samiraning ahvolidan to'g'ridan to'g'ri xabardor bo'lishni istasa, +917 289 97 06 929 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bilishingiz mumkin. Azizlar, ko'rsatuvimiz nihoyasiga yetar ekan, yana bir marotaba eslatib o'tamiz. Samira hayoti uchun ayni damda sizning ko'magingiz juda muhim va $9,000 miqdoridagi pul ertagacha to'planib shifoxona hisobiga o'tkazilishi lozim. Shu o'rinda ushbu rolikni ko'rib turgan barcha blogerlarimizdan ham iltimos qilardik. Ushbu rolikni o'z kanallaringizda ham chiqarib, ommaga ushbu xabarlarni yetkazishdi. Barchangizga Samiraning ota-onalari nomidan oldindan rahmat deb qolamiz. Biz sizga ishonamiz. Salomat bo'ling azizlar. Kunagi topshirgan yoki o'rindiqdagi bo'lgan bo'lishi kerak. Eslatib o'tamiz, samolyot harakatlanishni boshlanishi bilan kamarlar taqofa tablosi o'chkuniga qadar hojatxonalar yopiladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Добрый вечер, уважаемые пассажиры, дамы и господа, говорит Саша Бортовой. Командир корабля расчета склада экипаж. Приветствует вас на борту самолета Boeing 767 авиакомпании Бухитон Хавейлары. Особая благодарность нашим Hindiston Dehlidagi kasalxonaga klinikaga kelib joylashdik. Baholasa bugundan boshlab Samira qizimni tekshirtirishni boshlashadi. Hozir uxlayaptilar. Mana bu kasalxonasi.
हमें तो पता नहीं, हमने टोकन अपॉइंटमेंट बात आ ली तो अपॉइंटमेंट के टोकन नहीं होता, बिलिंग का टोकन अपॉइंटमेंट के लिए मैसेज आता है बस, अभी इसमें लग जाएंगे 1.5 घंटे, ठीक है। तो आप कर लीजिए, मैम।